Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Qo'qon Stenka 2, Qo'qon Boboshbek kiyim bozoridan, mana, оптом joyidan sizlar uchun mana ayollar kiyimlarini olyapman. Ko'ringlarchi. Narxlarini, размер larini, hammasini aytib o'tib ketamiz. Оптом bo'ladi bu bozor. Batta bozor yakshanba, chorshanba kuni bo'ladi. Manzil: Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Uchko'prik tumani, Boboshbek bozori. Mana, ko'rib turibsizlar, manzilni ham aytyapman. Bag'larda ham bor mana. O bag'lardan boshlaylikchi. Bular nechi puldan, aka? Bularimiz material mramor, narxi 48 ming so'mdan pachkaga. Ha, 48 ming so'mdan pachkaga ekan. Pachkada nechta bo'ladi? Endi kami 5 ta olsa, pachka narx beriladi. Ha, 5 Dona ta bo'lgan olyapsiz. 50 ming so'm, 2 ming vazn saqlab xolos. Dona ham bormi sizda? Yo'q. Dona ham bor ekan. 50 ming so'mdan donaga, pachkaga 48. 48 ming so'mdan. 2 ming so'm farq qiladi. Ha, endi agar 100 tadan oshiq olaman degan odamga yana kelishtirib beramiz. Aha, bularni ham bitta aytib yuboramiz narxlarni. Hop, bularimiz bambuk. Bambuk, ha. Bularimiz hozir aksiyada 70 ming so'mdan. 70 ming so'mdan qilib tashlashdi, qaranglar, aksiya mana. Arzon joyidan. Размер larichi? Размер lar, hop, bular standart. Aha, standart Ha, ekan. Bular mramorlarimiz 48 dan 52 edi. Ha, bular 48 dan 52 gacha tushaveradi, mana, ko'ringlar. Endi bag'larchi, aka? Bulardan boshlaylik-da mana. Bu modelimiz Kupra HB deydi. HBning eng originali Kupra HB. Kupra HB. Aha, bularimizni 65 ming so'm beryapmiz. 65 ming so'm pachkaga mana. Оптом Bo'ylari ham joyida. Uzun uzun tizzadan tushadi. Uzun fason deganlarga shu uzun uzun fason. Tepa past ekan. Ha, Tepa past, mana, Ishtonmi? ko'rib turibsizlar. Ketaveradi. Har xil расцветка lari Bir bor. oldida toshlari bor, mana, yaqinroq ko'rsataman. Oldida Swarovski toshlari bor, original tosh, pressda bosilgan. Oldilarida toshlari bor ekan, mana. Ko'ringlar. Размер standart 46 dan 52 gacha tushadi. 46 dan 52 gacha размер. Ha, ko'rib turibsiz. O'zlarining telefon nomerlarigacha olib beraman. Ma'qul kelsa, bemalol telefon qilib olaverasizlar. Kiyim yig'ib berish xizmatimiz ham bor. 12 viloyatga доставка xizmati bor. Hop, telefon nomerlari nechi endi? 91lik 91lik 097 097 55 55. 55 55. Mana shu kiyimlar bo'yicha Bu shu tomonda ham akamiz. bor kiyim. Bo'ldi, hozir olamiz ularni. Hop, bularchi, to'g'ri aytmabmiz-u. Bularimiz 38 ming so'mdan. Mana shular 38 ming so'mdan, mana, Ko'pga ham ko'ringlar. kelishtirib beramiz. Aha, ko'p olganga arzonlatib Materiali beriladi. Singapur. Material Singapurdan mana. Ko'ringlar. 48 Video yoqqan bo'lsa, 54 gacha bitta like bosib qo'yasizlar. 48lari, размер lari 48 dan 54 gacha bo'lar ekan.